Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Urganch shahar Ashxobodskida joylashgan 2 etajli 200 kvadrat yarim plan hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Joyimizda 9 oxirida 50-son maktabni arkasida joylashgan 2 etajli hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Bu yan tarafda 2 joyimiz korobka, bu yan tarafimiz bitgan. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizda eldina kanalizatsiyalar chiqib turibdi. Ne? Ajoyib etib ullu aynalar qo'yilgan. Ya'ni panoramli aynalar. Balkonlari bor. Joyimiz 100% ta'mirdan chiqib turibdi. Ichkari qismına giradigan bo'lsak, girish qotlamimiz demir eshikdan zamonaviy yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Girganimizdan oyoq tilamiz yarim qismini ochadi. Kafil bosilgan, ajoyib. Pataloqlarimiz ajoyib etib ishlangan. Umuman gap yo'q, hurmatli yurtdoshlar. Qo'nin joy kamdan kam chiqadi. Bahozam gelişib, barteram, hamma narsa bor. Chap qo'limizda rakovinamiz joylashgan, hurmatli yurtdoshlar. Suv, svet, gaz hamma narsasi kelib turibdi. Joyimiz atachento kraskalardan ishlatilgan. Devorlarimiz ajoyib kraskalardan ishlatilgan. Yana televizor asish uchun joyimiz tashalgan. Eshik aynalari malishni svet ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Lyustramizga keladigan bo'lsak, lyustramiz ham ajoyibdan qo'yilgan. Men girish xotimiz qanday? Girganning bog'langan 10 qo'limizga kiradigan bo'lsak, bu yan tarafimiz zal. Zalimizda aynalar, ulu tushgani, oyoq telamiz tugli pol 100%. Lyustralar asıl ajoyib bunlar. Yere televizor asish uchun joyimiz tashab ketilgan, ajoyib. Kunish chatollari hamma narsasi razvedkalari bor. Yerimiz ham atachento kraska ishlatilgan, pataloqlarimiz obvoy. Ajoyib kraska. Obvoy yo'q bellada. Trishinasi yo'q joyni, ajoyib. Yere ajoyib perdasi desangiz, zo'rindan 12 odamlik üstel kursi sig'adi bemalol. Endi bu yan tarafimiz o'tadigan bo'lsak, yanimiz lesitsa T kladovka deb qo'ysangiz bo'lardi yerni. Yan tarafimiz yine kuyulgan ekan bu. Hurmatli yurtdoshlar, kuyulgan. Atachento kraskalar ishlatilgan deylar. Yan tarafimizga kiradigan bo'lsak, sanuzelimiz da patolog açarlı kafel, oyoq telamiz kafel, muntazamiz bor, bela rakovinamiz bor. Hurmatli yurtdoshlar, ajoyib narsa istedilar qo'yilgan. Bela restoranimiz uchun to'g'ri chiqarilgan bera restorani asosimiz bo'ladi. Endi ko'rsatdik, sanuzelni ishlari qo'yishik. Endi bayonimizga kiradigan bo'lsak, spannimiz pastda bir zal bir dona spanni tashalgan. Kuxniyadan tashqari pataloqlarimiz ham lyustralar asilgan. Telamiz parketli pol, aynalarimiz akva aynadan qo'yilgan. Yerimiz ham atachento kraska ishlatilgan. Yarki ishlatilgan, hurmatli yurtdoshlar, odamni qismaydi, aboy odamni qisadi, hurmatli yurtdoshlar. Yan tarafimiz kuxnimiz ham ulu qolgan. Oyoq telamiz tepli pol, hamma joyimiz ustidan parketli pol urilgan. Beri kanalizatsiya to'lalarimiz, suv tochkalarimiz hammasi kelib turibdi. Endi partiklar qo'yilgan. Ve de tepli polni
nesi kontrollu şöyle joylashgan. Bir de katyolimiz joylashgan, hurmatli yurtdoshlar. Katyolimiz ham ajoyib katyollardan ishlatilgan. Bu ham ulu ayna tushgan. Yine yan taraf bog' qismini chiqarib olsak, bog'imiz shunday ulu qolgan. Ulu bog'ini ne deysizlar? Yanında adam elidan etib stajga ketasizlar ajoyib etib, o'rtaga meva ekiverasiz ajoyib. Devorlarining ekstra urilib, baland etib ishlangan bog'i devori. Birinci etajni ko'rsatib chiqdim, hamma joyini to'plab pol 100% hamma joyimiz birinci etaj. Endi ikkinchi etaja chiqib olsak, litsenziyamiz ham qo'yma. Yine ikinci etajimiz ajoyib. Baland emas, yotiq etib ishlangan. Qarri insonlar bemalol qiynalmay chiqadi. Pataloqlarimiz shunday galaga qo'yilgan. İkinci etaja çıqqanımızda o'ng qo'limizda bir spanli, bu yanda bir spanli, bu yanda sanuzel ikinci etajımızda, bu yanda yana bir spanli, bu yanda zalımız joylashgan. Bize lestitsadan chiqqandan o'ng qo'ldagi xonadan boshlasak. Spannimiz razmeri ulu tushgan. Joyimiz mulk egasi tomonidan 200 kvadrat metre. Yerimiz ham 100% atechyon kraskalar ishlatilgan. Konsener üçün razvetkalar tashab ketilgan göre dediğine lustramız asılı. Galegiler her muşa galegen qo'yilgan. İşlerimiz berem hammamizni shunday joylara yashash nasib etsin Xudoyim. İşlerimiz ajoyib ishlardan qo'yilgan. Bu tarafimiz yana bir spannimiz. Aynalar ayna. Yine yana televizorasi uchun joy tashab ketilgan. Pataloqlarimiz shunday galegilar qo'yilgan. Bog' qismini ko'rsatadigan bo'lsam, birdan ham bir mashin o'tadi, birdan bir darvoza ochib bersangiz ham bo'ladi. Keyin birdan uzoqroqda poyezd o'tadi, hurmatli yurtdoshlar. Joyimiz tixa mestada joylashgan. 9 oxiri Ashxobodskiy da joylashgan. Xullas mestasi zo'r, hurmatli yurtdoshlar. Yan tarafimiz sanuzel, sanuzelimizning ajoyib qapqara kafellarda ishlatilgan. Yan tarafimiz go'nguk kafellardan, yanimiz qara hayot tilamiz turli pol rakamlarimiz bor. Birinci etajda nechik bo'lsa, ikkinchi etajdan shunday ko'rinishda narsa ishlatilgan. Ahamiyat eting, mening filmimizni tiqish uchun razvetkalarni tashab ketilgan. Hurmatli yurtdoshlar, bedam razvetkamiz bor. Ajoyib ne? Plan aytadan olsam, narxini aytadan olsam, $80,000 hurmatli yurtdoshlar. $80,000 shuning etib topshiriladi. Döşep topshiradigan olsanızlar, döşep ham beriladi. Üstüne pul qo'shiladi yoki kelishilgan summada beriladi. Bu yan tarafimiz spanli. Taşlar lyustralarına ahamiyat eting. Lyustralarım ajoyib nasıl bo'lgan. Bu yan tarafimizga kiradigan olsak, mening sanuzelimiz bor ekan, hurmatli yurtdoshlar. O'z spanlisi ichida alohida sanuzelimiz. Sho'ng'ay ajoyib. Etib qo'yib tegildi. Spanniden çıkmayatadan oldu bile. Yere televizor açmak için razvetka tashab ketilgan. Yere spannini tashiysiz, ajoyib bundan. Bu yanda balkonimiz ham bor ekan, hurmatli yurtdoshlar. Balkona ahamiyat etmayapman. Balkondan chiqadigan bo'lsak, balkon ham ulu qolgan. Bu parasında ajoyib o'zini o'qishidan 2 etaj hovli joyim qo'ygan. Yo'l ulu tushgan. Gap yo'q. Bemalol istak telefonlar urasiz. Bize bilan kelsangizlar, xudo xolasa kelishtirib sozlab olib beramiz. Dokumentini muammo etmang, dokumentini ham o'zimiz
yordamlashib beramiz yoki mulk egasining telefon nomerlarini beramiz. Mulk egasi bilan promoy bog'lanib olishingiz mumkin, savdolashib. Hurmatli yurtdoshlar, umuman problemasi yo'q. Bemalol telefon joy ma'qulligi bo'lsa, ikkalib ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Yerimiz ham tepepol, zalimiz ulu tushgan, lyustralar bilan patoloqlarimizda shunday gipsaqarqul ishlangan, galagilar qo'yilgan. Bu tarafimizning perda asr uchun ochiq tashab ketilgan. Hurmatli yurtdoshlar, yerimizning konservasi uchun rezervasiya tashlangan. Joyimiz 100% ta'minlanib, ajoyib bo'lib turibdi. Alhamdulillah. Joyimizning narxini aytadigan bo'lsam, $80,000 hurmatli yurtdoshlar. Üstüne geliştirib qaytib beriladi yana. Esa sog' olun, salomat olun. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hammaga shuning joyini olish nasib etsin. Sog' olun, salomat olun.